Xo'sh jigar, mana Rossiyaga borib ishlab kelding. Soqqani soqqaga urib, hamma pulni koting tagiga tiqib qo'yibsan. Endi bitta ziyofat bermasang bo'lmaydi. Uyat bo'ladi. Endi bir yozilib o'tirmaymizmi bundoq? Sen qo'tag'im o'tirsang bo'lar-ov. Hov yebanazavore, o'zi bir shishamini 2 so'msa olib berasan, men yo'qman, bilyat. Ha, yana bitta gap. Nega Rossiyaga ketib ishlaysan? Axir diploming bor. Tup boy bo'lsang ham o'qishga kirganding, 4 yil o'qiding. O'qishga qo'tog'imni qo'ygan joyim bor. Ha, unda nega qo'tog'imga o'xshab 4 yil o'qiding? Lekin seniki ham to'g'ri. Bu yoqda ishlab ko'p pul topolmaysan. Rossiya yoki Koreyaga ketib ishlash kerak. Nimaga bizlar bu yerda itda ishlaymiz, lekin u yoqda ham shu ishni qilamiz. Moshina olish uchun qancha ishlash kerakligini bilasanmi? U yoqda 1 yil ishlasang, normal moshina olasan. Bu yerdachi? Nega unaqa? Nega? Balg'amini chega. Chunki bu yer O'zbekiston, baby. Bu yerda faqat orzu qilishing mumkin. Yaqinda o'sirganimiz uchun ham pul to'lamasak bo'ldi jala. Faqat nalog bosib ketgan. Voh, gapni ham sikasanda jo'ra. Ana, nastroyni ham tursinga tushayotgandi. Hozir sal bo'lsa ko'tardik. Undan ko'ra siklishma narsalarni o'ylagandan ko'ra key qo'shiq eshitib ketamiz. Mazax, bilyat. Normalni qo'shig'ing bormi o'zi? Ni xuya sibe, bilyat. Karis. Men didimga ishonmaysanmi? Hozir pizzis qo'shiqdan qo'yaman. Eshitamiz.